Assalomu alaykum. Hurmatli Rossiyadan turib kuzatayotganlar. Ko'pchilikni qiynayotgan muammo bor. Gos usluga degan narsa mana telefonda приложениyaси bor. Play Marketga kirsangiz ham Gos usluga degan приложение bor. O'sha haqida qisqacha qilib aytib berishga harakat qilaman. Bugun 8-may soat 10:31 Moskva vaqti bilan. Xo'sh, Rossiyaga kelganlar uchun birinchi kelgan kunidan boshlab masalan aytadigan bo'lsak, SIM kartada problema bo'ladi. SIM karta ishlatishga qiynaladi. Aeroportdan chiqib kelganingizdan SIM karta olish yoki ishlatish eski SIM kartalaringiz bo'lsa, unga ham pul tashlab ishlashi mumkin, ehtimoli bor. O'sha eski avvaldan ishlatib yurgan, kuyib ketmagan SIM kartangiz bo'lsa, u ham 1-iyungacha deyapti. Hozir may oyidamiz, unga ham ozgina vaqt qoldi. Kelganingizdan birinchi kundan boshlab firmaga keladigan bo'lsangiz, firmalarda ko'pincha dokumentlaringizni qilishda yengilroq bo'ladi. Birinchi o'rin medosмотр o'tiriladi firmada kelganlar uchun. Patentga nima qilish uchun medosмотр o'tiladi. Pasport перевод degan narsa bor. Sizda pasportingiz, qizil pasportingiz перевод qilinadi. Pasport перевод qilinadi notariusdan tasdiqlangan holatda. O'sha pasport перевод va registratsiyangiz bo'lishi kerak. Registratsiya ham ikkalasini olgan holatda shu yashab turgan joyingizdan eng yaqin pensionni fondga borasiz. Kartani tushunadiganlar karta orqali sразу ko'rsa bo'ladi. Pensionni fondga borasiz. U yerda sizdan birinchi o'rin so'raydigani sinilsing bormi, pasport переводing bormi deb so'raydi. Есть sinils pasport перевод deydi. Xo'p, pensionni fond yoki MFS degan tashkilotlar bor. MFS, My Documenti kartaga yozsangiz chiqadi. Yoki shu atrofingizdagilardan so'rasangiz ham bilganlar bo'lsa, bemalol topib olasiz. Bu yerga borasiz. Bu yerda shu pasportingizni so'raydi, pasport переводingizni so'raydi, sinilsingizni so'raydi. Sinils degan raqam bor, har bitta odamda o'zgarmas raqam. Shuni qog'oz shaklida agar bo'lmasa, o'zlari siraj chiqarib beradi. Ko'pchilikda o'sha sinilsda muammo bo'ladi. Avvallari yashil pasportda yurgan Rossiyadagilar. Keyinchalik qizil pasportda kirib kelgan. Qizil pasportda kirib kelgandan keyin pensionni fonddagilar kompyuterda tekshirib ko'radi. Avval senda yashil pasportga bo'lgan ekan, shuni qizil pasportga o'tkazib qo'yamiz deydi. Agar ular qilmasa, MFS ga borasiz. MFS degan nima bor? My Documenti. Shu yerga borasiz. U yerda sizda sinilsingizni yangi pasportingizga, qizil pasportingizga o'tkazib qo'yadi. Uni o'tkazish uchun 5 kun vaqt ketadi. 5 kun ichida обновление bo'ladi-da, bazada обновление bo'ladi deyshadi. Shunday men o'zim yaxshi bilmayman uni. Shu 5 kun oralig'ida borib tursangiz ham bo'ladi. Men sinilsim nima bo'ldi, chiqdimi deb. Keyinchalik yana prямо pensionni fondga borasiz. Pensionni fondga borasiz. O'sha sinilsingiz обновление bo'lgandan keyin chiqarib Gosluga приложениyaсini sira sizga telefoningizga o'zlari uстановка qilib beradi. O'zingiz birgalikda Gosluga приложениyaсini Play Marketdan yuklab olasiz, uстановка qilasiz, ular ochib beradi, sizga ishlatib beradi. Hammasi besplatniy shaklda, pul to'lamaysiz. Uni ishlatganingizdan keyin pensionni fondda sizda ishlab turgan SIM karta so'raydi. Yoningizda sherigingizniki bo'lishi kerak, internetingiz ishlab turishi kerak. Yoningizda обязательно bironta sherik bilan boring. Telefoni ishlab turgan, o'shani nomeriga сообщение tasdiqlatish uchun сообщение keladi. O'shandan keyin Goslugangiz ochiladi. Sinilsingiz bor, nimangiz bor, Goslugani ochasiz. Ular ochib sizga ishlatib beradi. Bo'ldi, ishladi, sizda hech qanday muammo yo'q. Shu bilan SIM kartaga borib, SIM karta olishingiz mumkin. MTS, Megafon va qaysi kompaniyani kerak bo'lsa, o'shani borib olasiz. Ular ham sizga Goslugaga kirib, sizni skanerdan o'tkazib, tasdiqlatib, telefoningizga ulab beradi SIM kartani. O'sha telefoningizda ishlaydi o'sha SIM karta. Agar boshqa telefonga oladigan bo'lsangiz, SIM kartani olib boshqa telefoningizga qo'yadigan bo'lsangiz, masalan, menda mana shunaqa holat bo'ldi. Menda
mana bu ikkinchi telefonimga olib turib qo'ysam bo'ladimi desam, yo'q, bo'lmaydi. Yana eng yaqin qayerda yashab turgan bo'lsang, o'sha yerda eng yaqin kompaniya ofisiga borib, MTS mi, Megafonmi, o'shanikiga borib, sim kartani qaytadan testdan o'tkazib, yangi telefoningga o'tkazib ishlatishing mumkin deganda tushuntirishdi. Shunaqa holat bo'ladi. Keyin biometriya degan narsa bor, uni banklar orqali qilinadi. VTB bank, Rosbank, Sberbank, ko'pchilikka Sberbank ishlatsa kerak. Sberbankka borsangiz, любой bankka borasiz, meni biometriyadan o'tkazing deb so'raysiz. Biometriya нужен deb. Biometriyani ko'pchiligi klient, bizni bankimizning klienti bo'lishingiz kerak desa, bo'lsangiz ham bo'ladi. Masalan, VTB karta olsangiz ham bo'ladi bu bankdan. Besplatni, masalan, sizga to'lovli nimalarga ulashi mumkin. Страхование, sog'lig'i uchun sug'urta degan narsalar bor. O'sha narsalarga ulashi mumkin. Ular kerak bo'lsa ulatasiz, yo'q kerak emas desa, kerak bo'lmasa, yo'q kerak emas, ular menga hozircha kerak emas desangiz, ular ulatmaysiz. Kartasini olasiz, biometriya o'zlari biometriyadan o'tkazadi. Biometriya kameraga qaratadi, kamerada qaratib sizni videoga oladi. Bankka kerak bo'ladigan hujjatlaringiz, pasportingiz kerak, qizil pasportingiz, registratsiyangiz kerak, migratsionniy kartangiz kerak. Migratsionniy qog'oz bor, o'sha migratsionniy qog'oz kerak bo'ladi. Bankda sizni xuddi shunaqa shaklda o'tkazadi. Biometriyadan videoga oladi, kamera o'zlarining kamerasi bor, gapirtiradi, kompyuterda raqamlar ko'rsatadi. 0 dan 9 gacha bo'lgan raqamlarni ko'rsatadi. Shuni 3 marta takrorlab raqamlarni aytasiz. 0, 1, 2, 3, 4, 5 shu oxirigacha aytib videoga yoziladi. 2 minut yo 3 minut ichida hal bo'ladi. Ko'p vaqt olmaydi. Juda oddiy narsa. Bo'ldi, shu bilan biometriyangiz o'tadi, shu bilan go'sutsuga karta, sim karta, bank kartalarida sizda ishlatishingizda hech qanday muammo bo'lmaydi. Hozircha bergan ma'lumotlarim mana shular. Endi qisqa dedim, 7 minut bo'lib ketibdi. Og'zaki qildim, hujjatlarni ko'rsatishga. Menda hozir sharoit yo'q, shaharda yurgandim. Hujjatlarni ham ko'rsatib keyingi videoda chiqarishim mumkin. Kimda qanday savollar bo'lsa, kommentariyaga yozib qoldiraversin. Sirazi javob berishga harakat qilamiz. Hammaga rahmat. Like bosib qo'ying. Yoqmasa dislike ham bosib qo'yaverasiz.